Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar hamda kanalimiz a'zolari. Bugun sizlarga hozirgi kunda trendda bo'lgan o'sha Zoomlion traktorlarni qisqacha solishtiruv deymizmi, obzor deymizmi qilib beramiz. Ushbu traktorimiz 200 ot kuchli avtomat, 230 ot kuchli avtomat va 200 ot kuchli mexanika traktorlarimizni qisqacha farqlarini, obzorlarini qilib berib o'tib ketamiz. Ushbu traktorimiz 230 ot kuchli avtomat korobka. Bular avtomat korobka bo'lgani hisobiga 230 dan 270 ot kuchgacha diapazonda ishlaydi bu. Bu traktorimiz Vichay motor bilan jihozlangan, turbinali. Har bitta mexanizm uchun alohida radiatorlarga ega. Ya'ni interkulleri bor. Bundan tashqari gidrobak uchun, korobka uchun alohida radiatorlari, motor uchun motorning o'zida radiatori bor. Har bitta suyuqlik bilan ishlaydigan joyda обязательно radiator qo'llanilgan. Nimagaki ish davomida korobka sistemasida qizish bo'lmasligi uchun, qizib ketgandan keyin ba'zi bir uzatmalar ishdan chiqmasligi uchun har bittasi uchun alohida radiator qo'yilgan. Konditsioner uchun ham radiator bor. Undan tashqari mana buni ko'radigan bo'lsa, buni ham krilolari o'ynaydigani mana bu. Korobka sistema, transmissiya sistema и задний mostlarga alohida filtrlari bor. Ko'pchilik so'rashadi, buni korobka transmissiya sistemasi, ya'ni задний mosti, передний most, oldingi mosti, задний mosti Germaniyaniki deb obzor qilyapsizlar. Germaniyada именно qaysi traktorlarda ko'proq qo'llaniladi deydigan bo'lsanglar, Germaniyani Deutz-Fahr degan traktor bor. Именно Germaniyani o'zida ishlab chiqariladigan traktor. Ushbu traktorning transmissiyasi bilan bir xil. Mana olib keling, isbot uchun ko'rsatamiz. Perodukti anaqasini ko'rsating, Carraro firmaniki. Endi mana motorniki birkasi. Motor birkasini ham ko'rsatib qo'yasiz, Vichaydik. Endi задний most transmissiya sistemasinikini ko'rsatamiz. Именно mana shu birkada yozilgan harflar bo'yicha, raqamlar bo'yicha tekshirib ko'radigan bo'lsanglar, internetdan qaysi firmaga tegishli ekanligini bilib olsanglar bo'ladi. Bundan tashqari silindrlarga, задний most chastiga ham bir e'tibor qaratib o'tib ketamiz. Silindrlari, bartovoylari baquvvat qilib ishlangan. Undan tashqari 4 ta gidrovixiti bor. Pritsep ulash uchun gidrobak alohida korobkani sistemasidan bo'ladi, xuddi shunaqa qilib ishlangan. Undan tashqari bachokni ham ko'rsatib qo'yaverasiz. Bu bachok nima deganlar uchun? Bu mana bundan oqqan moylar yerga to'kilib, bu yotmasligi uchun akkuratligina o'shanga tushadi. Qoldiq. Bu ham hozircha Xitoy traktorlari uchun yangilik. Undan tashqari oyna dvorniklari uchun suv quyadigan, suyuqlik quyadigan idishi bor. Knopchiklar bor, mana knopka. Tepaga, pastga ko'tarish uchun knopka bor. Vommiki bor, alohida narigi tomonda ham bor u narsa. Bemalol traktorni pastga turgan holatda, o'zingiz to'g'ri tushgan holatda ham bemalol ulasangiz bo'ladi. Bu traktorimiz qisqacha tushuntirib o'tdik deyman. Yana bitta aytarli e'tiborli jihatini ko'rsatib o'tib keting. Kabinani o'zi alohida amortizatorga ega. Kabinani o'zi alohida. U tomonda ham bor, silindrli, prujina silindrli amortizator. Bu traktorimizni yana qiziqqanlar bo'lsa, kelsa, polni ichlarini ham, salonlarini ham hozir ko'rsatib o'tib ketamiz qisqacha. Yana tushunmagan joylari bo'lsa, savollari bo'lsa, bemalol kelsa, ko'rsatib tushuntirib beramiz. Traktor avtomat korobkali, avtomatik uzatmaga ega, paketdan paketga rushnoyi ham bor, mana yon tomonda ko'rsatadi. Undan tashqari avtomat qurilma, mana joystickni ham ko'rsating. Joystickda avtopilot sistemalarigacha ham qo'llanilgan. Traktor u narigi tomonda monitorini hozir ko'rsatamiz, uni ish jarayonini ham. Yana kelgandan keyin ham ko'rsatib ketamiz podrobniy. Undan tashqari qo'shimcha sideniyalar bor. Salonni ichi anchagina katta.
konditsioner bilan jihozlangan, magnitola, undan tashqari migalka, chiroqlar, pardalar bor mana bu yerda, shtorkalar. Endi 260 traktorimizni ham qisqacha tushuntirib o'tib ketaman. Traktorimiz U-chay dvigatel bilan. Bu V-chay emas, U-chay dvigatel. Buni gidrobaki alohida mana ko'rib turganingizda moyi ko'rsatib turibdi. Bundan tashqari havo kompressori bor. Bunda ham ikkala traktorimizda ham havo kompressori bor. Bu 260 avtomat traktorimiz, avtomat traktor. Avtomat bilan mexanikani farqini hozir tushuntirib o'tib ketaman. Buni ham transmissiyasi xuddi o'sha yuqorida ko'rib o'tganinglardek o'sha firmaniki, 260 traktor ekan. Vomlari, orqa tomondagi gidro sistema hammasi elektron boshqariladi. Bu korobkaga yog' almashtirayotganda endi ko'proq Yevropa davlatlarida, chet davlatlarda bu orqali zapravka qiladi. Bizda endi rushnoy garlavinani chiqarib qo'yib, o'sha orqali zapravka qilsangiz bo'ladi. Orqadagi навесной sistemasiga ham qarasangiz, Germaniyaniki shuni bilinib turibdi. Undan tashqari bularda knopka bor. Mexanikalarda u knopkasi bo'lmaydi. Bu oyna tozalash uchun, dvorniklar uchun suyuqlik qo'yadigan idishlari bor. Vomi 540 ming оборотda ishlaydi. Traktorni umumiy dizayni 260 avtomat mexanika ikkalovi deyarli tashqi dizayni bir xil. Deyarli bir xil. Shina razmerlari, o'lchamlari bir xil. Shina razmerlari. Balondagi toshni og'irligi ham deyarli bir xil. Bak sig'imi 400 litrgacha oladi. Воздушный filtri salgina farq qiladi, воздушный filtri. Buniki sal kattaroq. Bunda ham motor U-chay bo'lganligi sababli 3 etapdagi yonilg'i tozalash filtrlari o'rnatilgan. Bosh sistema, yoqilg'i apparati. Bosh. Injektor common rail sistemasi bilan jihozlangan. Bularda ham xuddi shunday yuqorida aytib o'tib ketganimdek, korobka sistemasi uchun, zadniy mos uchun, gidrobak uchun alohida radiatorlarga ega. Havo uchun interkulleri ham bor. Oldidagi toshlari 45 kilogramdan. Balon shina razmerlari ham bir xil. 200 mexanika bilan 200 avtomatni balon razmerlari bir xil. Va yuqorida buni ham balon razmerlarini aytib o'tib ketmabmiz. 540/65 R30, orqa tomondagisi 650/65 R42 razmerda. Endi traktorning umumiy holati o'zi tashqi ko'rinishdan yuqorida aytib o'tib ketganimdek mexanika bilan avtomatniki bir xil. Endi salon qismiga ham bitta nazar solib qo'yamiz. Birinchi o'rinda bularni ham uzatmalar qutisiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, uzatmalar qutisi paketdan paketga ruchnoy olinadi va knopka yordamida skorost balandligi oshirib ketaveriladi. Sidinalar Grammer sidina o'rnatilgan, yumshoqligi juda ham zo'r, har xil rejimda rostlanadi. Undan tashqari bularda bu joyiga plastik bo'lsa ham o'rindiq qo'yilgan. Konditsioner, magnitofon, lyuk bilan jihozlangan, lyuk ham bemalol bor. Traktorimizni konditsioner qismi tom qismida joylashgan. Endi mexanik korobkali traktorimizga qaytamiz. Ushbu traktorimiz ham xuddi shu yuqorida aytib o'tib ketganimdek, bularda ham har bitta suyuqlik uchun alohida radiatorlari bor. Undan tashqari mana boya aytib o'tib ketdim, motor moyini radiator mana bu hisoblanadi. Ko'plar so'raydi, bu narsa nima deydi? Bu motorning suyuqligini sovutib turish uchun qo'yiladigan radiator. Undan tashqari moyi ham. Bu yerga antifriz kelib, motor moyini sovutadi. Motor moyini. Undan tashqari bu ikkita ensha, bittasi korobkaniki, bittasi anaqani
Rulovoy kolonkaniki и gidrobaktiki. Men bu yerda ko'pchilik so'raydi, bu yerda nima bor deb. Bu korobkani gidrofiltri hisoblanadi. Воздушный filtr, воздушный kompressori bor. Bu yerda ключlar uchun yashiki bor. Bu gidrobak alohida, buniki ham gidrobak alohida soladi. Mana bu tomondan ko'ramiz. Bu tomondan. Buni ham oldi mosti moshina qilib ishlangan. Yaxshi most, uni ishlatayotganlar ham ancha-muncha bilishadi. Buni motori ham Yuchay motor. 200 avtomat bilan motori buni bir xil motorda turibdi. Motorlari bir xil. 200 ta ot kuchiga ega. Воздушный filtri biroz tuzilishi boshqacharoq. Baki ham buniki 400 tagacha sig'imi. Baki sig'imi 400 tagacha ketadi, 400 litrgacha. Навесной sistemasi deyarli o'xshash, lekin bular Xitoy variant. Mana ko'rganingizdek, bular ham baquvvat qilib ishlangan, silindrlari baquvvat. Undan tashqari naveskalar ham qalin, baquvvat metaldan ishlab chiqarilgan. Zumleonning o'ziniki, mana logotipi ham turibdi. Voma 540 ming 2 xil оборотda ishlaydi. Gidrovexiti 3 talik. Yuqoridagi avtomat korobkalarda 4 talik edi mana. Bularda esa mana bu yerdagi knopkalar yo'q. O'sha. Farqi o'sha joyda. Deyarli ko'rganingizdek bir xil. Endi salon qismini ham qisqacha ko'rsatib o'tib ketamiz. Ushbu traktorni o'zi ko'rmagan, bilmagan fermerlarimiz qolmadi deb o'ylaymiz, chunki ko'pchilik fermerlarimiz olib ulgurdi уже. Har bitta viloyatda deyarli kamida 30 ta, 40 ta, 50 ta, 100 tagacha traktor sotildi. Salon qismini ham qisqacha ko'rsatib o'tib ketamiz. Bularning ham sideniyasi juda ham chiroyli qilib ishlangan, yumshoqligi ham zo'r. Grammer sideniyasiga o'xshab ishlatilgan. Balkim grammerdir, lekin grammer degan belgisi chiqmagan. U narigi avtomat korobkalarda grammer sidena turibdi. Lekin grammer sidena bilan birga bir qilib ishlangan variant. Salon qismida esa uzatmalar qutisini ko'proq oldirib ko'rsatamiz. Ikkita Paneji Pavishi и undan tashqari 1 2 3 4 4gacha uzatmalar qutisi и bitta richay bilan oldinga orqaga harakatlantirish richagi ham bor. Undan tashqari buni ham salon qismida lyuki bor. Endi e'tibor bermaysizlar, tepa chang bo'lib yotgani uchun yuvilmagan holatda. Magnetofon, konditsioner, undan tashqari tashqi chiroqlarni yoritish ish chiroqlari и migalkani knopkalari bor o'sha yerda. Avariyka pardalari bor oldida. Dvorniklar, suv sepadigan. Bundan tashqari oynalar polniy 360 gradusda obzorni ko'rsatadigan qilib ishlangan. Eng qiziq joyiga endi yetib keldik. Bizni ushbu traktorlar uchun, ya'ni 200 ot kuchli avtomat va 230 ot kuchli avtomat uchun mega skidka e'lon qildik. Bu skidkani bilish uchun bizni Telegram kanalimizga a'zo bo'lib, Telegramda ushbu raqamlarga murojaat qilasizlar. Sizlarga batafsil ma'lumot beramiz. Yana yuqorida aytib o'tib ketganimdek, kimdir Telegramga a'zo bo'lib bizga chiqadigan bo'lsa, biz aytib o'tgan narxdan ham yana skidka qildirib beramiz.